Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Crazy Minecraft va Muhammadjon Minecraft. Bugun boy va kambag'al chiqaramiz. Qani, o'zingizni tanishtiring. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan man Muhammadjonov Minecraft. Bugun sizlar bilan biz boy va kambag'al olamiz. Like, obuna bosish esdan chiqmasin. Crazy Minecraft 100 ta bo'lishi kerak. Qani, ketdik. Bolalar, turdim. Uy, boy kelibdi, boy, boy. Boy, siz boymisiz? Menga Ha. birorta ish bering. Ha, ish beraymi? Ha. Senga ish. Bu boltani olib turib bor. Daraxt chopib kel menga. 16 ta daraxt chopib kel. Oh. Senga zo'r blok beraman. Daraxt chopyapman. Daraxt 15 ta. 16 ta bo'ldi. Boy, boy. Daraxt chopdim. Ha. Daraxt chopdim. Ha. Tashlab beraymi? Ha, boltani ham tashla. Ha, bu bolta senga подарка. Ha. Подарка. Senga endi 8 ta, san o'zingni turishingga qarab 8 ta senga mana shu blokni sovg'a qilaman. E. Loy blokku. Bor, yo'qol uyga endi. O. Ha. Boydan bitta naqa oldim. Bolta oldim. Endi makkaga yashirib qo'yadigan joyim bor. Nima aytasan, bor, boydan olgan narsalarni bekitib qo'yaman. Kambag'al. O! Baki. Boy kelyapti, boy. Boy kelyapti. Bekitib qolmasin. Aka, Ha. men mollarni o'ldirib go'shtini olib kelaman. Sen uyni tozalab tur. Xo'p. Bor. Hech narsaga tegma. Xo'p. Uyni toza, bo'ldi. Boy nima qilyapti, ko'raching. Boy ko'rinmayapti. Mayli, pulini olaman. 3 ta olmos olaman. Ya oltin. Ya narsalar. Narsalar olaman. Ha, yana nima olsam ekan? Uy, to'plar bor ekan. Oho, kimlarni oltin olma. O'qam olaman. Oho, steak bor ekan, steak. Bir olay. Oho, bloklarini. Boy, boy, uyingizni tozaladim. Ha, mollarni zo'r o'ldirib kelyapman. Bo'lmish tozaladimikan? Tozaladim. Ha. Olma, pul olgan bo'lsang yo'q. Yo'q, olganim yo'q, olganim yo'q. Otmen. Alloh. Boy bilmadi narsa olganimni. Bekitib qo'yaman endi. Hamma narsa joyida. Boy bilmadi. Yi, qilichlarim qani? Ye, bo'mish o'g'irlabdi. Mayli, bir Bekitish safar kerak, bekitish kerak. Bir safar kechiraman. Bunga endi Kelmayaptimi? Yo'q, bunga kelmayapti. endi nima qilishim kerak? Boydan olgan narsalarni tez joyiga sandig'imga qo'yish kerak. Bo'ldi, hozir kambag'al nima qilyapti? Boy kelib qolmasin. Boy kelib qolmasin. Ey, kambag'al, nima qilyapsan? Qayoqqa Hech narsa. Nima qilyapsan? Hech narsa. Ha, men uyimni tekshirishim kerak. Bitta nima qilish kerak Boy ekan? bilib qolmasin bitta. Boy bekitgan narsalarni bilmasin. Chiqing uyimdan. Hozir men seni uyingni tekshirishim kerak. Mencha sassiq uying bor yo'qalik. Uyim sassiq. Sassiq. Otmang! Sassiq uying. Otmang! Sassiq ekan. Sassiq ekan deyapman. Otmang! Yomon asabga tegyapsan sen. Otmang voy! Yomon asabga tegyapsan. Yana bir marta qilsang Kechiring. bo'ldi. Yomon qilaman. Narsalarim, qilinchlarimni olibsan, qayerga tashlading? Kiyib olay. Hech qayerga. Endi man uxlashim kerak tez-tez. Charchadim bugun. Zo'r mazza qilib o'ldirdim. Endi uxlashim kerak.